Xalqaro tashkilotlar Afg'onistondagi vaziyat yaqin 6 oyda jahannamga aylanishi haqida ogohlantirar ekanlar, buning dalillari kun sayin ko'proq namoyon bo'lmoqda. G'ur viloyatida yashovchi ikki farzandning onasi Humayraning hayoti buning yaqqol misoli. Erimning oilasi qashoq. Oilani boqish uchun mening sepimdagi deyarli hamma narsani sotib bo'ldik. Taqinchoqlarim, idish toboq va boshqa hamma uy jihozlarigacha sotilgan. Vaziyatni o'nglash uchun Humayraning eri Eronga ish izlab ketgan. Qaynonasi qolgan qutgan narsalarni ham sotishga majburligini aytadi. Umidimiz faqat yaratgandan. Ba'zi uy jihozlarini sotgandik. Hozir uyda ozgina un qolgan. Boshqa hech yegulik narsa yo'q. Birlashgan Millatlar tashkilotiga ko'ra, hozir Afg'onistonda har 4 ayoldan biri va bolalarning yarmi to'yib ovqatlanmaydi. Taliban hukumati ham ahvol abgor ekanligini tan olib, xalqaro hamjamiyatdan insonparvarlik yordamini davom ettirish va muzlatilgan pullarni ochishni so'ramoqda. Taliban sog'liqni saqlash muvaqqat vaziri o'rinbosariga ko'ra, aslida qashshoqlik avvalgi hukumat davridan qolgan merosdir. Bu avvalgi rejimdan qolgan juda jiddiy muammo. U ham bo'lsa oziq-ovqat yetishmasligi va to'yib ovqatlanmaslik. Hozirda 3 milliondan ortiq 5 yoshgacha bo'lgan bola ochlikka yuz tutmoqda. Lekin yordam to'xtatilgan va pullar muzlatilgan ekan, biz ularga qanday yordam beraylik? Bu kabi vaziyatda ba'zilarining, jumladan vazir o'rinbosari tilga olgan bolalarning ham ko'pincha ko'chaga chiqib tilanchilik qilish yoki ishlashdan boshqa ilojlari yo'q. Ayniqsa Kobul ko'chalarida tilanchilar sonining ko'payishi toliblarni bu sohada ham yordam so'rashga majbur qildi. Ertalabdan beri biror odam menga 10 yoki hatto 5 afg'oni ham yordam bergani yo'q. Ba'zi oilalarning o'z farzandlarini sotishdan boshqa ilojlari qolmayapti. Duta doktor xufuruq Muhammad Asan bir emas ikki qizini sotgan. Yoki 10 sola, yoki 9 sola, yoki hidigula. Biri 10 yoshda, boshqasi 8 yoshda edi. Kichigining oti Idigul, kattasi Siyona. Bu jamloqda biz yuz tutayotgan ochlik va qashshoqlik tufayli sotishga majbur bo'ldik. Farzandlarimni bir yildan beri ko'rganim yo'q. Ularning oldiga borish uchun yo'l xarajatiga ham pulimiz yo'q. Onasi qayg'udan esini yo'qotyapti. Afg'oniston iqtisodi oxirgi 20 yildan ko'proq vaqt ichida o'zini o'nglay olmagani va xorijiy yordamlarga qaram bo'lib qolgani rost. Lekin hozir vaziyat yanada yomonlashgan. Qashshoqlik va ochlik ko'lami kengaygan. Aholining kundalik hayot haqida esa ayanchli xabarlarning ham oqimi to'xtamayapti.